Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Bu hadis sahih hadis, yani bu hicret madiyatu ila yawmil qiyama. Qiyomat kunigacha bu narsa davom etadi. Lekin buni tushunchamiz shunday bo'ladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganliklari la hijrata ba'dal fath. Fathdan keyin, ya'ni Makka fath bo'lgandan keyin hijrat yo'q dedilar. Ya'ni oldin hijrat deganda istilohiy bir shariy haqiqati shunday bo'lganki, hijrat Makkadan aynan Madinaga kelishlik hijrat bo'lgan. Hatto hijrat qilmagan odamlarga azob va'da qilingan. Ya'ni ularni farishtalar jonlarini olgan paytda urib-urib azoblab jonlarini olib, nimaga sizlar o'zlaringa o'zlaring zulm qildilaring deganda biz mazlum edik, qila olmadik desa, Allohning yeri keng edi-ku, nimaga bormadilaring, hijrat qilmadilaring deb azob beradi deyilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka fath bo'lgandan keyin aytdilarki, Makka fath bo'ldi, tamom, endi hijrat yo'q dedilar. Muhojirlik fazli, muhojirlarga aytilgan va'dalar, ularga va'da qilingan afzalliklar o'sha bilan tugadi degani yo'q. Walakin jihadun va niyya, niyat va jihad bor dedilar. Ya'ni niyat bilan inson hijrat qilib turib, hijrat niyatini qilsa, ya'ni bu degani bir yurtdan bir yurtga, bir joydan bir joyga ko'chib o'tishligida niyati Allohni to'atini qilaman degan niyat bilan bo'lsa, bu qiyomat kunigacha bu qiyomat kunigacha ketadi inshaalloh. Bu narsa tugamaydi. Hattoki o'sha tavba uzilgan vaqti, o'sha qiyomat kunidagi amal tugaydigan vaqti shu. Tavba uzilgan vaqti bu quyosh mag'ribidan chiqishligi yoki bo'lmasa dabbatul arzni yerda o'rmalab yuradiganligi hayvonni ko'rishlik. Mana shu bilan Allohning oyati bu qiyomatda alomati, katta alomatlardan. O'sha bo'lgandan keyin tamom, keyin la tanfa'u nafsan imanuha لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا mana shundan keyin insonga qilgan amali foyda bermaydi. Illa oldindan qilib yurgan narsalari bo'lsa foyda beradi. O'shangacha bu narsa inson harakat qilsa, ya'ni bu degani hijrat deganda shuki al-muhajir man hajara man hallahu anhu ham deilgan hadisda masalan. Muhajir Alloh nahiy qilgan narsani tashlagan odam. Hijrat inson qalbida bo'ladi va amali bilan bo'ladi. Inson qalbidagi va amalidagi narsa hammasi hijrat, chunki Allohning ma'siyatidan to'atiga ko'chib o'tish. Bu xoh bir joydan bir joyga bo'lsin, bir ishdan bir ishga bo'lsin, ya'ni qalbidan boshlanadi bu narsa. Inson o'zi qalbida butun rijis narsalarni tashlashlik bilan boshlanadi. Va rujza fahjur, mana oyatda rujzni, ya'ni shirkni tashla deyapti. Inson qalbidagi shirkni chiqarib tashlashligi, undan keyin amalidagi harom narsalarni chiqarib tashlashligi. Agar shunga agar bir qarshilik bo'layotgan bo'lsa, bir joydan boshqachaga o'tishlik. Masalan, bir joyda o'tirganingizda yuqoridan quyosh tushib qolib turib, sizni issiq o'tiraversa nima qilasiz? O'tirasizmi? Yo bir soyani izlab o'tasizmi? Soyani orqasidan ketadi. Mana shunga o'xshagan Allohning to'ati uchun ko'chib o'tishlik bu hijrat bo'ladi. Niyatingiz Alloh taolaga to'at qilishlik bo'ladi. Bunda bir yurt qasd qilinmaydi. Falon joyga bor, o'shanda muhojir bo'lasan deyilmaydi. Allohning to'atini qayerda ado qila olsangiz, o'sha joy siz uchun hijrat yurti bo'lib qoladi. Allohu a'lam.